Barchaga salom, siz Uzbek Lore kanalini tomosha qilyapsiz. Bugun men sizlarga bitta voqeani aytib beraman. Kompyuterni yoqdim, internetga kirdim va YouTube'ga kirib Uzbom TV deb yozdim. Va Uzbom TV kanaliga kirdim. Bu yerda ko'rib turibsizki, yana Uzbom TV'de blok qo'yishibdi. Yana kimdir yana strike tashabdi. Sizlar ko'rib turganlardek, Uzbom TV kanalini yana bloklashdi, yopishdi. Kim yana strike tashadi bilmayman, to'g'risi. Lekin bir necha kunlardan keyin bilib olamiz. Kim strike tashab, kim yoptirib yuborgan narsa Uzbom TV kanalini. Endi hozir kimni ko'ramiz Uzbom TV qaysi kanalda? Aytmoqchi Murolim shu kanali bordi-yu, ashunda video chiqaradi, ashunda ko'rishimiz mumkin. Ashunda ko'ramiz. Oxirida men sizlarga bitta challenge qilaman, kim buni qaytara oladi. Qarang, bir. Ikkinchisi. Uchinchisi. Kim qaytara olsa, ashinga ashunda kommentariyasi kim qaytara olsa, ashinga like qo'yaman. Shunaqa videoda agarda video yoqqan bo'lsa like va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Albatta Uzbom TV'ni qo'llab-quvvatlang, chunki kanal yopilib ketdi yana. Endi ochilami, ochilmaydimi endi xudo biladi. Mayli, xayr.